Masalan bir kişi vafot etdi. Bir kişi vafot etdi. Uni xotini, 3 o'g'li va 1 qiz farzandi bor. Olamdan o'tgan odamning xotini, 3 o'g'li va 1 qiz farzandi bor. Qanday taqsim qilinadi? Mana shu holatda farzandlar borligi uchun xotinga meros molini 8 dan 1 ulushi degan. Tushunyapsizmi? Onamizga, otamiz olamdan o'tgandan keyin hamma meros onaga qolmasa, 8 dan 1 qoladi. Haligi farzandlari bo'lganligi uchun. Bizda bu ham unaqa bo'lmaydi. Bu ham o'zimiz aqlimiz bilan hal qilamiz. Otam olamdan o'tdim, onamga qolish kerak hamma narsa deb o'ylaymiz. Ona hamma narsani olib o'zi boshqarishni boshlaydi. Zero bu otaning mulki edi. Otaning mulki. Agar onaning mulki alohida bo'lsa, u o'zini taqsimotida o'z mulkiga huquq va haqqiga ega. Lekin meros bo'lib qolayotgan bo'lsa, o'g'illari, farzandlari bor bo'lgan ayolga 8 dan 1 ulush beriladi. Qolgan molning barchasi bir o'g'liga 2 hissa qoidasiga muvofiq bo'linib beradi. Misol uchun ushbu suratda vafot etgan kishidan aytaylik 8 million so'm meros qoldi. Yuqorida aytgan o'sha 3 o'g'il, 1 qiz farzandi bor, xotini bor odamdan 8 million so'm meros qoldi. Nima qiladi endi mana shuni oddiy qilib gapiradigan bo'lsak, shuni 8 dan 1 qismini, ya'ni 1 million so'mini xotinga beriladi. Shundaylar 1 millioni ayolga beriladi. 8 dan 1 ulushi. Keyin qolgan 7 qismini har bir o'g'il bolaga 2 qissadan va qiz bolaga 1 qissadan beriladi. Ya'ni bir o'g'il bolaga 2 million, qiz bolaga 1 million beriladi. Agar marhumning ota-onasi hayot bo'lsa, yana boshqacha bo'linish boshlanadi. Marhumning ota-onasi ham haqdor bo'lib qoladi. Unda yana oyatga muvofiq boshqacharoq bo'linadi. Afsuski, hozirgi kunda bunaqa bo'lmayapti aslida. Taqsimotlar bunday bo'lmayapti. Shuning uchun albatta bu narsani e'tiborga olish kerak. Va yana bitta eng muhim masala bor, insof masalasi. Bunda aytadiki, kishi merosdan o'ziga tegadigan haqqini kechishi yoki haqqini olib boshqa merosxo'rga berishga haqqiga ega. Mana bu haqiqiy bo'ladi. Endi masalan, insof bilan oldin taqsimot qiladi, shariat bo'yicha taqsim qiladi, aka-ukalarni o'tkazib, masalan, mana senga shuncha million, senga shuncha million. U hammasini qabul qilgandan keyin aka yoki uka, men shariat bo'yicha haqqimni oldim, lekin men bunga ehtiyojim yo'q.